Assalomu alaykum Gmine Trans foydalanuvchilari. Bizda uzoq kutilgan yangilik. Nihoyat Gmine Trans kartalarini chiqarishni boshladik. Kartalarga ega bo'lish uchun ofislarimizga kelish shart emas. Shundoqqina Gmine Trans ilovasini yangilab olib, ilova orqali buyurtma berishingiz mumkin va biz kartangizni pochta orqali 5 ish kunida yetkazib beramiz. Hozir esa kartaga qanday qilib buyurtma berishni ko'rsatib beramiz. Demak, kartaga qanday buyurtma berishimiz mumkin? Ilovamizga kirganda, o'rta qismda ko'rinib turgan kartaga buyurtma berish tugmasi bosiladi. Va bu yerda karta turlari ko'rinadi. Karta turlari biz Gmine Trans ilovasini ID karta bilan yoki pasport bilan o'rnatganimizga qarab farq qiladi. ID karta bilan o'rnatilgan bo'lsa, 3 ta karta turini ko'rishimiz mumkin. Pasport bilan o'rnatilganda 2 ta karta turini ko'rishimiz mumkin. Bu yerda pasport bilan o'rnatilgan holatdagi turlarni ko'rib chiqamiz. Masalan, birinchisi Dream karta. Kartalar haqida to'liq ma'lumot mana shu yerda ko'rishimiz mumkin va ma'qul kelsa, buyurtma berish tugmasini bosib, buyurtma berishimiz mumkin. Va ikkinchisi Premier karta. Premier karta haqida ham ma'lumotlar to'liq keltirilgan. Ma'lumotlarni ham ko'rib chiqib, o'zimizga ma'qul kelganini tanlashimiz mumkin. Masalan, hozir Dream kartaga buyurtma berish holatini ko'rib chiqamiz. Buyurtma berish uchun pastdagi buyurtma berish tugmasi bosiladi. Barchasiga rozi bo'lish tugmasi bosiladi. Keyin esa bu yerda o'tkazma pin kodi, ya'ni pul jo'natish jarayonida so'raladigan doimiy 6-xonali o'tkazma pin kodimizni yozamiz va bizning ma'lumotlarimiz ko'rinadi. Ism, familiyamiz, telefon raqamimiz va tug'ilgan sanamiz va pastda tasdiqlash kodini so'rash tugmasi bosiladi. Shundan so'ng bizga 6 ta raqamdan iborat kod keladi internet orqali. Shu kodni kiritamiz va tasdiqlaymiz. Ya'ni bu yerda hujjat turini tanlashimiz kerak kartaga buyurtma berish uchun. Pasport masalan. Agar sizda karta, ID karta bo'lsa, ID kartani tanlashingiz mumkin. Pasport suratga olinadi, ya'ni tiniq holatda, yaltirab qolmagan yoki xira bo'lmagan holatda rasmga olishimiz kerak bo'ladi. Barcha ma'lumotlar ko'rinishi kerak. Va selfie, ya'ni pasportni yuzimizga yaqin ushlagan holda suratga olishimiz, selfie suratga olishimiz kerak bo'ladi. Xuddi mana shunday holatda. Tugmasi bosiladi. Va yana keyingi tugmasini bosamiz. Ana endi qo'shimcha ma'lumotlar. Bu yerda birinchi ism familiyamiz turadi. Taklif qilgan tilni tanlash ixtiyoriy. Taklif kodiga sizni taklif qilgan do'stingizning taklif kodini kiritishingiz mumkin. Va pastda karta paroli. Bu yerga karta uchun 4 xonadan iborat karta parolini kiritib qo'yishingiz kerak. Karta paroli aralash raqamlardan iborat bo'lishi shart. Ketma-ket yoki takroriy raqamlar bo'lsa qabul qilinmaydi. Va mana ma'lumotlar kiritib, keyingi tugmasi bosiladi. Bu yerda manzilni, ya'ni kartani buyurtma qilgandan so'ng qabul qilish manzilini kiritishimiz kerak. Bizda 3 xil turi mavjud. Bu yerda manzilni yuklashimiz, ya'ni suratini yuklashimiz mumkin, qabul qilish manzilini qo'lda yozishimiz mumkin va Gmine Trans filiallardan birini tanlashimiz mumkin. Hozir siz bilan qabul qilish manzilini yozish variantini ko'rib chiqamiz. Buning uchun qabul qilish manzilini yozish tugmasi ustiga bosiladi. Keyinchasi bu yerga manzilimizni kiritamiz. Birinchi marta yozayotganda xona raqamini yozish shart emas, chunki xona raqami yozilganda manzilimiz chiqmay qolishi mumkin. Manzilni xona raqamidan tashqari qismini kiritib, qidiruv tugmachasi bosiladi. Va avtomatik tarzda bizning manzilimiz chiqarib beriladi. Shu manzil ustiga bosiladi. Undan keyin to'liq manzil deb so'raladi. Shu to'liq manzilga biz xona raqamimiz bilan birgalikda to'liq manzilimizni yozishimiz kerak bo'ladi. Xona raqamini ko'rsatish albatta shart, chunki aynan shu xonaga, shu manzilga kartangiz yetkazib beriladi.
telefonu rakamını ham yazdık ve tasdiklandık. Barcha ma'lumotlaringizni manzil number yana bir qator tekstga chiqamiz va tasdiqlash tugmasini bosamiz. Mana jarayon yakunlandi, ya'ni kartaga buyurtma berildi. Kartangiz 3-5 ish kuni vaqt oralig'ida kiritilgan manzilga yetkazib beriladi. Agar manzilda biror bir xatoliklar bo'lsa, siz uni o'zgartirishingiz mumkin. Buning uchun mijozlar markaziga ko'rsatilgan raqamlarga murojaat qilishingiz mumkin. Bajarilish tugmasi bosiladi. Va mana kartamiz hozirgi holatda.